Xatarina tushiramiz mashinalarni, xudo xohlasa borini sira, egalari borini tushiramiz. Assalomu alaykum. Jiyan, yaxshimisan? Ish Cobalt'dan mashina beraylik. 2026 model. Bahası 8 milyon 300 ming so'm, 7 ming plus 3 milyon 500 ming so'mlik подарка si ustunda. 18likni xohlagan bir modelini oladi. Ima qarang, подарка sini qarang. 1 2 3 4 5 6 7 dona подарка. Yoddaki 8 Davlet Top kanali obunalar uchun yana bir подарка. 9 9 подарка bo'ladi. Ko'rdingizmi? Ish qatorini oladi-ku. Aha. Bir televizor shunday qo'shib berib beraman. Nechalik televizor bu? 5 yil modelini olsin, bu narsani qo'shib beraman Karazentrani. Bu 1 milyon 990 ming so'mdan 3 videoda chiqdi bu ag'a. Aha. Endi buni bahasini sindiramiz. Necha? 1 milyon 900 ming so'm etib qo'yib beraman. Peki. Bo'ladimi? Buni bahasini cho'ntikini sindiramiz buni. Hı? Necha etamiz bunu? Bir Bunda teng yo'q. Buni 50 so'm qaytib tashlasam 840 ming so'mdan qo'yib beraman. 800. Faqat 5 kun. 800'e. Getdi 800. 800. 800 ming so'mdan yana bir parashok qo'shib beraman. Davlet Top kanalidan ko'rib keldim desa, bir dona pechka shundaylar qo'shib berib beraman. Hech Ana. pechka ya mikrovolnovka beraman, ya duxovka berib beraman. 300 ming so'm, 300 ming so'm, 250 ming so'm, 250 ming so'm. Hamma narsa zunda bo'ladi. Bahosi bilan 1 million 334 ming so'mdan yana. Bosdim. Karta ku. Yana. Ha. Karta. Yana. Ko'rdingizmi? Zo'r ku. Bir yillik olsa 11 ming so'mdan tushadi. Nerede? İlham Savdo Markazida meni yanıma kelaveradilar. 3 milyon 4 milyon satilgan narsa 2 milyon 200 ming so'mga tushgan. Grill o'zida 30% скидка da qo'yib mana. 5 milyon işte. Taniydi, dastlabkisi içinde bo'ladi. Arzonlabdi-ku bular. Ha? Arzonlagan ava. Bular ham eng oxirgi modellari. Bularning baholari bunday yozilgan 917 ming so'm, 784 ming so'mdan 6 oy o'zini pulini to'lab beradi. Plastik pasport evazina kelib akkitaveradilar. Qani yanglagan брат, bir tushiraylik ana. Yilini ayting qani, yaxshi o'tiringlar. 2 yılı. Necha yurdi? 72 ming. 72 ama. Kraska motor nechik? Emre родной. Mıkmı? Mık. Так, avtomatmi bu, mexanikami? Avtomat. Avtomat ha? Necha so'm pul shunda? 120 turibmiz, geleceğimiz so'rab bersin. 120 million aytiladi. Beriladi u yancha. Beramiz ish qilib, zakonni qaytib beraman, yana so'rab bersin. 105 bilan 110 o'rtasida tartami? So'rab bersin. To'g'ri gap bor adang. Telefon nomerini ayting. 94 316 66 66. Cobalt sizdanmi? Cobalt. Nechanchi yil bu sizin? Nechanchi yil? Ha, sizdanmi? 23-yil necha yurgan? 43 ming yurgan. O'zim родной salondan mashinam. Nechida qo'yilmagan qarang ichida. Shumka qilganmi eshiklari? Shumka, 4 eshikda shumka bor. Aha. Keyin monitor içinde ana yine bu rolar ne qo'yilgan? Chexol. Yo'q. No. Multi Boshqaruv. multi kontrol. Havo. Aha. Kontrol qo'yilgan. Metan bor. Havo. Поколение metan. Koreyski balonlar yine Kumho degan. Necha so'm debsiz endi buni xudo xohlasa? 135. 135 aytiladi, ang. Necha yurgan dedingiz buni? 43. 43 mingga. Baladon bahosini ham ayting endi buni doim. 32 bo'lsa beraman. 132 bittisi. Ayting telefon nomerini. 91lik 426 79 81. 132 da qoldi shunda. Bo'lsa bir xayr ko'rdisi bo'ladi ichida. Ana xolos. Bo'ldi, Bo'ladi, tamom. xayr. Yaxshi, savdongiz bersin. Qani ukam, nechanchi yil mashin? Kel yana. Gel, salonlarni ko'rsatadidan keyin. Beklam qo'yver eshikni. Gel. Nexia 3 qidirib yurganlar uchun ha. 20. 20-yil, aha. 5000 yurgan родной. Necha yurgan? 45. Ava. Metani bor bo'ldi. Avtomat. Necha so'm bahasi? 110 kelishib Ha? beramiz. 110 kelishib. 110 aytiladi, ha? Nechaga beramiz kelishsak? Qani bir Ben 5 bo'lsa beramiz. 105 mi? Bittisimi? Qoldimi shu bilan? Telefon nomer. 90 649 0001. Motor ключ deyman axir, ha? Yo'q, deyman. Yaxshi. Chetda savdo pishchakmi? Chetda dayı pishdimi savdo? Pishdimi? Shu so'ylash turibman, pishmay turibdi. Qani bu yoqqa chiqib keting, toza havo bir pishiramiz bu yoqda. Gaplash turibman. Gel. Ishtalik qani bizlar ham chizimda turibdi axir. Nechanchi yil? 22 Necha yurgan? 100 ming. 100 ming yurganmi? Kraska родной shunda. Ava. Necha so'mda turibsizlar? 120 kelishyapti. 120 mi? Dayı necha so'radingiz? Ben 115 bo'lsa bermadim. Ben 111'e soradım. 111 mi? Ava, O'rtada bir 3-4 qoldi. Ko'ring, ko'ring, yog'daylashing. Berjolani. Yo'q, To'g'ri kelsa bering. davini solamiz kengirani. Yili nechi? 20 yil ekan. Ava, 22. Ha, 22. 22 ava. Shuning uchun ne turibdi. Senga aga qilib olamiz da berjola. Ber endi. Endi. Yo'q dema. Bu narsalar bilan tutib turing elini. Aytib shuni. Hang. Ha? Yur. Taqalganini aytdim bu. Ha? Taqalganini aytdim sizga. Ha. Taqalgani necha shunda? 13'te de. 113 ha? Telefon nomerini ayting. Ortamızda. 88 095 22 02. Mashina endi mashina bu? Beruni. Beruni. Berunimi? Yaxshi savdongiz bersin. Yaxshi. Men mashinamni Kimdan ekan bular endi? Egasi yo'qmi? Sizdan qaysisi? Gel ben brat gel tushirali. Nechanchi yil? 2025 MC Aha, necha yurgan? 12 000 поколение мета чехоллari qimmat chexoldan. Kraska родной axir. Kraska родной 100%. Necha so'm puli? 155 dan kelishib beramiz. 155 danmi? To'g'ri. Kelishiladi. Kredit, Nechaga beramiz? kvartir hammasi bor. Bittasidan biri aytib bering endi, shunga qarab chiqadi. 150 so'm bo'lsa beramiz. 150. Telefon nomer. 88 601 69 99. Qanga ukam? Va alaykum salom, gel. Mashinada tushmagan mashina. Shu uchun tushsa ichini tushirib beramiz mashinada. Aytinglar nima? Ay. Yilini. 19 Yurgani 130 ming. 130 ming yurgan. Kraskanchik. Kraska shu arka 5 bilan kapot tamam. Metan baxir, ha? Motor ключ demayapmi? Yo'q, açılmadı. Ne deymiz bahasini? 100 million. Bitta sonini aytdingda. 2-3 million qaytamiz. 2-3 ha? Shunda 895 ga yetsak bo'ladi axir, ha? Kelamiz, telefon urarsizlar. Ha? Naq gaplashamiz, telefon urarsizlar. Telefon nomer. Plyonka расширение hamma metani поколение. Telefon nomeringni aytib ber. 99 701 56 66. Qo'sha bo'lib kelishan samolyotni. Yo'qsan kam ko'rinasan. Ne deydi bu? Qaysilarni tushirdik, qaysilarni tushirmadik? Shunda 3dan birga. Jo'ra, kel bana bir tushirib beraylik buni. Gel. Va alaykum salom. Yaxshimisan? Aytinglar uka. 2020 yil Necha yurgan? 70 ming. Kraska? Şu an arka eshigida petnosi bor, metan gazi bor. Aha. Bahasi? Bahasi 100 million so'm bo'lsa berib beramiz. Bittadan yer ha? Ava, avtomat korobka 2020 yil. Qoldishi 100 bilan tagizda. Telefon nomer. 105 aytilishi 100 bo'lsa beramiz. 88 601 69 99. Ha, Nexia 3 kerak bo'lsa chiqaverasiz avtomatimdan. So'msa istamay tanda so'msa. Lacetti ham yapti bu xatara. Bir Lacettini ham ko'raylik. Avtomatimi Lacettini usta? Avtomat mexanik bo'lgan, korobka qo'y. Ha, avtomat mexanik bo'lgan bang. 2011 yil Aha, yurgani 91 ming. 91 ming yurgan deydi. Ha. Tak, shunda 1.8lik axir bu, 8 motor. Ha. Motor ham unutmamanmi? Motor açılma. Ochilmagan. Bir kalenda kraska bor. Qayerlarimi axir? Ava. Avtobus avtobus yechenidan nesi yo'q. Bahasini necha so'm deymiz endi buni? 75 kelishib beramiz. 75 million aytiladi endi u aytilishi. Beriladi ondan ayting, shunga qarab chiqadilar. 2 so'm qaytib beramiz. 73 olamiz. 65 bilan 70 o'rtaliq etsak bo'ladimi? Yo'q, 70 ga bermadim. Bermadingizmi 70 ga? Aytingiz telefon nomerini. 33lik 551 06 06. Yomg'ir boshlayapti lekin Yodgor. Assalomu alaykum. Qaysi biri sizlar? Assalomu alaykum. Bu güzel. Aytingiz yilidan usta. 2015 yil Aha. yurgani 173. Motor ochilganmi? Motor ochilgan. Klapanlar, klapan. Ova, o'ng taraflari, ova. Краска родной qarang. Краска родной. Birgina orqa kapotida birgina пятно si bor. Necha so'm puli? Ova. Bahasi 95 million. 95 million aytiladi. Beladondan ayting. Beriladi onu shu 90 dan oshdi berib beriladi. Ochsang 90 dan. Ova. Ayting telefon nomerini. Shamol ham keldi duvalar. 95lik 217 04 65. Boshlandi. Qochdik. Shu bilan videomizni yakunlaymiz. Eng kurtkamiz qayerga ketibdi?